60 yil. Tarixan yarim asrdan ziyod, ammo zalvorli davr. Buyuk o'zbek shoiri va mutafakkiri nomi bilan atalgan Malikcho'l mo'jizasi sanalgan obod va muhtasham Navoiy shahri bugun chindan-da o'zgargan. Agar o'tmishga nazar solsak, 1958-yil sentyabr oyida O'zbekiston hukumatı farmoni bilan Buxoro viloyatidagi Karmana rayoni Navoiy rayoni deb atala boshlandi va Navoiy shahriga asos solindi. O'zbekiston xaritasida Navoiy so'zi paydo bo'ldi va xuddi shu yili Navoiy kometallurgiya kombinati tashkil etildi. Qisqa davrda ming-minglab ishchi va mutaxassislarning zahmatli mehnati tufayli Qizilqum sahrosida rivojlangan ishlab chiqarish, transport va ijtimoiy infratuzilmani o'zida mujassam etgan, nafaqat yurtimiz, balki chet ellarda ham mashhur bo'lgan zamonaviy ishlab chiqarish majmuasi qad rostladi. Bugun ana shu zahmatli mehnat samarasining nashidasini qalban his qilgan, kombinatning yaralishi va uning rivojlanish bosqichlari bilan o'z umrini bog'lagan faxriy ishchilar, kombinatning ilg'or xodimlari, davlat va jamoatchilik vakillari Navoiy shahrida jamul jam bo'ldilar. Ishtirokchilarga dastlab davlatimiz rahbarining tabrigini O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Abdulla Aripov o'qib eshittirdi. Ko'tarinki ruh bilan yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyevich Mirziyoyevning tabrik so'zini katta quvonch va kayfiyat bilan kutib oldik. Chunki bu yerda yurakdan aytilgan so'zlar bo'lib, Navoiy shahri hamda uning aholisiga nisbatan juda yaxshi bir iliq fikrlar hamda kelajakka bo'lgan ishonch fikrlarini eshitib, yanada to'lqinlanib ketdik. Hozirgi vaqtda yurtboshimiz tashabbusi bilan olib borilayotgan Obod mahalla dasturi doirasida olib borilayotgan sa'y harakatlar maqtovga sazovor desak arziydi. Chunki birgina ana shu Navoiy shahrining tinchlik mahallasida olib borilayotgan Obod mahalla dastur doirasidagi ishlar shunday natijalarga erishdiki, u yerda hozir yangi mahalla fuqarolar yig'ini qurib ishga topshirildi. Undan tashqari chet hududda joylashgan bo'lsa ham 300 o'ringa yaqin yozgi amfiteatr binosi, bundan tashqari ikkita ta'lim muassasasi qayta rekonstruksiya qilindi. 4 ta umumiy yotoqxonalar qaytadan rekonstruksiya qilinib ishlashga topshirildi. Bundan tashqari yana shahrimizning boshqa joylarida ham katta obodonlashtirish bunyodgarchilik ishlari olib borilmoqda. O'zbekiston hududida turli foydali qazilmalarning 2700 dan ortiq konlari aniqlangan. Oltin, uran, mis, tabiiy gaz, volfram, kaliyli tuz, fosforitlar, kaliylar zaxiralari va ularni qazib olish hajmi bo'yicha O'zbekiston dunyoda yetakchi o'rinlarni egallab kelmoqda. Bu prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan olib borilayotgan zamirida inson manfaatlari, yurt va xalq farovonligi eng oliy maqsad sifatida mujassam bo'lgan xayrli tashabbuslar samarasidir. Xususan davlatimiz rahbarining kombinatni rivojlantirishning 2017-2026 yillarga mo'ljallangan dasturi korxona istiqbolida yangi ufqlarni ochib berdi. Dunyoda mo'jizalar ko'p. Bu mo'jizalarning bittasi u yoki bu yurtning tufrog'i ostidagi mo'jizalardir. Qazilma boyliklaridir. Mana shu jihatdan olganda Qizilqum O'zbekiston umuman Xudoning nazari tushgan, yaratganning nazari tushgan bir zaminki, o'sha mo'jizamiz chiqyapti ko'chaga. Qarang-da, uni qazib olib, davlatni, xalqni manfaatiga bo'ysundirish mo'jiza hisoblanadi. Mana shu mo'jizani bugun biz ko'rib turibmiz. Qanaqa mo'jiza u? Birinchidan qarang, 60 yil davomida olingan narsalar aynan shu davlatning, shu xalqning qudratiga, shu kuni yaxshi yomon kuniga sarflanyapti. Mana buni o'zi bir mo'jiza. Ikkinchidan, mana shu narsani aynan shu xalqning o'zi qilyapti. O'zini qudrat bilan qilyapti. Bugungi tadbirda ham odamlarning kayfiyati, bular hammasi nima bu? Doimiy kayfiyat hammada ham bo'lavermaydi. Faqat mo'jiza yaratayotgan odamlardagina bo'ladi bu. Mana bugun nafaqat Navoiy shahri aholisi o'sha o'zini birdamligi bilan, do'stligi bilan butun O'zbekiston tomonida dunyoda, balki Navoiy kometallari kombinati ham va uni atrofidagi boshqa korxonalar, oliq yurtlari ham bugun o'zining mo'jizakorligi bilan O'zbekistonga o'zining kimligini tanityapti. Men o'ylayman, bunday mo'jiza yurtimizga yarashadi. Bunday mo'jiza hammamizga muborak bo'lsin. Biz mana shu mo'jizakor insonlarni bugun yana bir xursand bo'lganligini ko'rdikki, u ham bo'lsa muhtaram yurtboshimizni avvalambor tabrigini va mana shu yerda zahmat ko'rsatib ishlayotgan turli millat vakillarini va turli kasb sohiblarini tabriklashi, shu yuzasidan farmon chiqarib mukofotlar berishi bular bu yerda o'tirganlarni qalbini to'lqinlantirib yubordi. Ular masalan har bittasi nima deyapti? Biz endi bundan 10 barobar, 100 barobar ko'proq g'ayrat bilan ishlaymiz deyapti. Demak, qarang, 5 tadan 10 ta yana yangi zavodlar qurilyapti. Yana shunaqa infratuzilma paydo bo'lyaptiki, bu bilan nafaqat aytaylik biz katta shaharlar barabarda yashash mumkin. Dunyodagi mamma degan shaharlar qatorida sharoitda yashash mumkin deb. Mana bunday hayotimizga ko'z tegmasligini istaymiz. Dunyoga mashhur kompaniyada faoliyat yuritayotganimizdan biz yoshlar juda g'ururlanamiz, faxrlanamiz.
Navoiy kumi metallurgiya haqida qisqacha aytadigan bo'lsak, oltin va uran ishlab chiqaruvchi yirik 10 ta korxonalardan bittasi hisoblanadi. Bu korxonani O'zbekiston iqtisodiyoti baroqdori desak ham adashmagan bo'lamiz. Davlat byudjetining 10%ini tashkil etishi bu korxonani O'zbekiston iqtisodiyotidagi o'rni ahamiyatini naqadar ahamiyatli ekanligini bildirib turibdi. Mana biz 2001-dekabrdan 15%dan 25%gacha ish haqlarimiz oshirildi. Bu ham hozirgi kunda umuman olganda aholimizni yoki bo'lmasa o'sha kombinat ishchilarini qo'llab-quvvatlashda muhim ahamiyatga ega. Dasturga muvofiq yaqin 10 yilda umumiy qiymati 3 milliard dollarlik 27 ta investitsion loyiha amalga oshiriladi. Natijada kombinatda qimmatbaho metallar ishlab chiqarish hajmi 30%ga ko'payib, 31 mingta yangi ish o'rinlari yaratiladi. 60 yil tarix uchun qisqa davr, ammo ana shu muddatda asriy Qizilqum cho'li yerosti boyliklarini o'zlashtirish, sahro bag'rida zamonaviy sanoat majmualari, obod ko'rkam shaharlar barpo etish yo'lida asrga tatigulik ishlar amalga oshirildi. Darvoqa, Navoiy, Zarafshon, Uchquduq shaharlari, Zarkent, Zafarobod qo'rg'onlarini hech shubhasiz shaharsozlikning yorqin namunalari deyish mumkin. Markaziy Qizilqumning qazilma boyliklarini o'zlashtirishga azmu qaror qilgan odamlar zimmalaridagi vazifaning naqadar mas'uliyatli ekanligini teran anglaydilar. Ularning aqlu zakovati, fidokorona mehnati sabab Navoiy kon metallurgiya kombinati rivojlanmoqda. Tantanali marosimda prezidentimizning farmoni bilan kombinat rivojiga hamda Navoiy shahrining obodligiga hissa qo'shayotgan bir guruh fidoilar davlat mukofotlari bilan taqdirlandilar. Я от всего сердца благодарю руководство нашей республики. Мен Ўзбекистон Республикаси раҳбариятига чин юракдан миннатдорлик билдираман. Менинг меҳнатимни юксак баҳолаб давлат мукофотининг топширилгани шубҳасиз шижоатимга куч бағишлайди. Албатта ушбу юқтларимиз замирида мен билан бир сафта меҳнат қилаётган ҳамкасбларнинг муносиб ўрни бор. Яна бир бор барча навоийликларни ушбу қутлуғ сана билан табриклайман. Kombinatning qutlug' sanasi nishonlanayotgan shu yilda Janubiy kon boshqarmasiga qarashli G'ujumzoy konida chuqurligi 500 metr bo'lgan shaxta, 5-chi kon boshqarmasining 4-chi geotexnologik konida noyob yer elementlari reniy ishlab chiqarish bo'limi foydalanishga topshirildi. Shuningdek, 3-chi gidrometallurgiya zavodida sulfitli madanlarni bakterial oksidlash usulida qayta ishlash texnologiyasi muvaffaqiyatli joriy etildi. Markaziy kon boshqarmasida oltinni uyumda ishqorlash sexi va Muruntov konida emulsion portlovchi moddalar zavodi, Qo'shrabot tumani Zarkent qo'rg'onida 4-chi gidrometallurgiya zavodi, Muruntov konida quvvati bo'yicha jahonda yagona bo'lgan tiqoya konveyeri ishga tushirildi. Albatta, ushbu jarayonlarda xorijlik hamkorlar bilan yo'lga qo'yilgan aloqalar yaxshi samara beryapti. 私たち伊藤忠商事は Navoiy kon metallurgiya kombinati bilan izchil hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'yganmiz va ushbu tantanali marosimda ishtirok etayotganligimdan xursandman. Bu hamkorlik 2006-yildan buyon davom etib kelmoqda. Teng manfaatli hamkorlik natijasida o'zaro tovar aylanish hajmi 1 milliard AQSh dollardan oshdi va bu ko'rsatkichni yaqin kelajakda 3 milliard AQSh dollarga yetkazishni maqsad qilganmiz. Sehr geehrte Damen und Herren, ich möchte mich herzlich bedanken, dass Sie uns eingeladen haben zu diesem großen Jubiläum. Navoiy kon metallurgiya kombinatining 60 yillik yubileyida ishtirok etayotganligimdan mamnunman. Bizning nemis kompaniyamiz 25 yildirki kombinat bilan samarali hamkorlik qilib kelmoqda. Dastlab Olmaliqda, so'ng Navoiyda qator loyihalarni amalga oshirdik. Metal rudalarni yangi texnologiyalar asosida qazib olishni bugunga kelib 26 milliondan 36 million tonnagacha yetkazdik. Bu albatta Navoiy kon metallurgiya kombinati bilan olib borayotgan ishlarimizga birgina misol. Istiqbolda esa hali rejalarimiz ko'p. Deyarli har yili ishlab chiqarish quvvatlarini kengaytirish barobarida yangi ijtimoiy obyektlar, uy-joylar, sport inshootlari, bolalar dam olish maskanlari, madaniyat muassasalari qurib bitkazilib, foydalanishga topshirilyapti. Hozir kombinat tasarrufidagi 5 ta tibbiy sanitariya qismi, metallurg, konchi va Nurobod sanatoriy profilaktoriyalari, Zarafshon pansionati, To'dakol dam olish bazasi, sport majmualari faoliyat ko'rsatmoqda. Tantanali marosimda ana shunday amaliy ishlar, erishilgan natijalar, istiqboldagi rejalar haqida fikr bildirildi. Mehnat faxriylariga ehtirom ko'rsatilib, sovg'a salomlar ulashildi. Albatta, marosim kuy qo'shiqlarsiz bo'lmadi. O'ziga xos konsert dasturida san'atkorlarning sho'x navolari yangradi. Bu esa bayram shukuhiga o'zgacha fayz bag'ishladi. Madaniyat saroyidagi ko'tarinki kayfiyat o'ziga xos gala konsert hamda mushakbozlik marosimiga ulanib ketdi. Shu kuni ko'kka parvoz qilgan mushaklar yog'dusi Navoiy shahrini nurga to'ldirdi. Bir so'z bilan aytganda, bayramona kayfiyat navoiyliklarning yuz ko'zida ham zohir bo'ldi. Said Mansur Usmonov, Mahkamjon Odilov, Bahodir Shodiyev, O'zbekiston 24 telekanali uchun maxsus tayyorlandi.